Hammaga sizlar Musa kanali. Hasan akamisan, ukamisan, брат, 1001 o'zi mana videoni qo'ymoqchiman. Lekin menga bu minut ko'p deyapti mana bir брат. 1000 bor uzr, брат im. Ko'rib. Mana video, mana 40 ta mana editan qilganman, mana ishonmasangiz, брат. Tayyor editan qilganman, ishonmasangiz, брат, mana. O'zim ham qo'ygim kelyapti, mana ko'ringlar. Ko'ring, man просто kayf qilaman, qarab turing, qarab turing. Judayam yoqmaydi. Mana. Mana jo'p jo'p. Yomon! Yomon, yomon. Voy бля. Ha, qo'shiqqa chiqmabdi, брат. Man shu video qo'yolmadim, брат. Man ishonmasangiz, mana ko'z oldingizda qilib beraman man. Mana. Qilmoqchiman, lekin menga отказ beryapti mana. Mana YouTube'dagi server va bu funksiyani ishlatish uchun telefon raqamingizni tasdiqlang. Mana bolalar, telefon qilib yurmanglar, mana ishonmasangizlar, mayli. Sizlar uchun mana telefon raqamimni ham ko'rsataman mana. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana lekin 9 10 ta bu 10 ta bo'lib 10 ta emas, hech kimda 10 ta bo'lmaydi raqam. Ishonmasa sanab ko'ringlar. 10 ta bo'lmaydi. Hech qachon raqam 10 ta bo'lmaydi. Hech qachon. Mana ishonmasangizlar, o'zbek tiliga ham qo'yib beraman. Ko'pchilik mendek bolalar ham qiynalyapti-da buni. Men shuni почти shuncha oydan beri buni topolmayapman, bolalar. Kim agar youtuber bo'lsa, qanday qilib chiqishi vaziyatini yozib qoldiringlar, iltimos, bolalar. Agar ocha olsam borku, menga katta yordam bergan bo'lasizlar. O'zbekiston xona pastda edi shekilli. Juda pastga tushamiz uchun. Hasan, брат, mana shu vaziyat bo'lib qoldi, брат, endi. Men qaramabman-da, брат, uzr, 1000 bor uzr, брат. Yana man bu haypajo deb o'ylamang, братан. Uzr, mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin mana ishonmasangiz, брат, 1000 bor uzr. Брат, mana ko'rishingiz mumkin, ko'ryapsizmi? Брат, 1000 bor uzr mana, братан. Bo'lmasa qo'yardim, брат. Menga ham yoqdi video, mana shu video. Yana haypajor narsa deb o'ylamang, брат. Bu hech narsa emas. Bo'lmasa qo'ygan bo'lardim, брат. Menda emas ayb, братан. Menga video Unda 1000 bor uzr, Hasan, брат. Sizdan kechirim so'rayman, братан. Uzr. Agar vaziyat bo'lib qoldi, братан, agar qachon men elita bo'lsam, mana shu videoni qo'yaman, братан. Va'da beraman, mana shu videoni ham qo'yib qo'yaman, o'chirmayman, братан. Agar mana shu narsani ochsam, javob 100 talik qo'yaman mana shu videoni. Mana Alloh turibdi, братан, mana shu yerga video ochilsa, братан, qo'yaman, ishoning, qo'yaman. Man galereyamda turadi bu. 100 talik, братан, ishoning. Keyin sizga aytib qo'yaman, братан, siz meni друзья mda borsiz-ku Robloxda. Aytib yuboraman, chiqdi video deb. Братан, 1000 bor uzr, братан, 1000 bor uzr, братан. Bo'lmasa mana shuni qo'yib o'tirardim, братан. Men ko'ryapsizmi mana har bir video man bu 16 minutdan oshmagan yoki 15 minut 48 sekunddan oshmagan, братан, mana ko'ring. Любой ini ko'ring mana. Bu 5 minuti 13, братан. Mana ko'ring, ishonmasangiz. Bu 15 minuti 3 mana, братан, ko'rishingiz mumkin ishonmasangiz. Ko'ryapsizmi, bolalar? Hasan, брат, ukamisan, братан? Unda hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Atapay Muso kanali bo'ldi. Ha, aytgancha, братан lar, mana bu obuna bosish esdan chiqmasin, bolalar. Minusga kiryapmiz, блядь, mana qaranglar. Aytgancha, mana qaranglar. Mana bu avvalgi bu, mana qachon edi bu bo'lgan gap, mana qaranglar. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Iltimos, qo'ygan kelgan yordam qilaylik, bolalar. Bu akkauntni men yaqinda ochgandim, ishonmasangizlar. Bu noyabrda mana shunda почти bir yilcha bo'ldi buni ochganimda. Bolalar, iltimos, sizlardan 1000 ta qilaylik. Maqsadimga erishaylik shu 1000 ta bo'laylik shu. Men shu jonli efir qilishim meni maqsadim shu, братан lar. Unda Hasan брат, ming bor uzr sizdan, yana bir bor so'rayman, братан. Unda hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Musa kanali bo'ldi. Unda chao.